Har qanday tilni o'rganish juda ham oson. Kuniga 50 dan ortiq so'z yodlash mumkin. Buni sizga 5 dan ortiq tilda gaplashadigan odam gapiryapti. Yes, I am. Azizlar, buni usullarini bilmoqchi bo'lsangiz, videoni oxirgacha tomosha qiling. Assalomu alaykum azizlar, kanalimga xush kelibsiz. Yillar davomida turli xil tillarni o'rganar ekanman, o'zimga har xil metodlar o'ylab topdim va kuniga 50 dan ortiq so'zni yodlash hech narsa emasligini bilib oldim. Bu metodlar nafaqat men tomonimdan, balki boshqa juda ham ko'p tillarda so'zlashadigan poliglotlar tomonidan ham tekshirilgan metodlardir. Til o'rganayotganda har kuni so'z yodlash shart. Hech bo'lmasa 2 dona. Va e'tibor bersangiz, ingliz tilida bir so'zning ma'nolari juda ham ko'p. Va shunda siz o'zingiz bilmagan holda yodlagan 2 so'zingizning yana boshqa bir 4 ma'nosi borligini bilmaysiz va qarabsizki, siz 2 emas, balki 6 so'z yodlagan deb bo'lib qolyapsiz. Xo'sh azizlar, bu qanday qilib deysizmi? Misol work. Ot shaklidagi tarjimasi bu ish va fe'l shaklidagi tarjimasi ishlamoq. Bu kabi so'zlar juda ham ko'p azizlar va ularni yodlayotganingizda o'zingiz ingliz tilini o'rganish naqadar qiziqarli ekanligini bilib olasiz. Keyingi tillarni o'rganishni osonlashtiradigan usullardan biri bu juda ham bir-biriga o'xshash bo'lgan so'zlarni bilishdir. Masalan, e'tibor bersangiz, profession so'zi fransuz tilida profession deb talaffuz qilinadi yoki ispan tilida profession va hokazo. Bunga sabab esa ularning ko'pchiligi nemis va lotin tilidan kelib chiqqanligidir. Va keyingi eng qiziqarli usul menga juda ham yoqadi. Agar biron bir so'zni bilmasangiz, uni nomini Google'ga yozing va uning tarjimasini ko'rishdan avval images, ya'ni rasmlar tarafiga o'tib, bu rasmlarni ko'ring. Chunki rasmlar orqali, ya'ni ko'rish qobiliyati orqali biz tezroq eslab qolamiz. Va e'tibor bersangiz, bir so'zni yozsangiz, u yerda ko'plab har xil rasmlar kelib chiqadi. Masalan, beetle. Beetle bu kichkina hasharot, ya'ni qo'ng'iz degani. Lekin siz beetle so'zini yozadigan bo'lsangiz, u yerda nafaqat qo'ng'izchalarning rasmlari, balki Volkswagen mashinasining beetle modeli kelib chiqadi. Keyingi ingliz tilini o'rganish juda ham osonligini isbotlaydigan metodlardan biri bu barcha tillarda bir xil bo'lgan so'zlarni bilish. U so'zlar unchalik ko'p emas va ularni har kuni ishlatamiz. Masalan, kofe yoki karamel, avokado, har xil narsalarning, buyumlarning, sabzavotlarning, mevalarning nomlari. Ular hamma tillarda bir xil yoziladi, bir xil talaffuz qilinadi, deyarli bir xil. Shuning uchun ularni bilib olish juda ham oson. Va eng oxirgi, ingliz tilini o'rganish juda osonligini isbotlaydigan fakt bu shuki, har kuni ishlatiladigan so'zlarni bilishimiz. Bular safety nest deyiladi, ya'ni masalan, maktabda har xil so'zlarni o'rganamiz. Ular juda ham oson. Masalan, men, sen, u, maktab, u yerda, bu yerda, bu so'zlar juda ham oson va biz ularni bilishimizni ham, ya'ni ularni sanab chiqqanda ular juda ham ko'p so'zlar ekanligini bilmaymiz. Lekin e'tibor berib qarasangiz, biz ularni barchasini bilamiz. Kitobda, bu e'lonlarda ko'rib qolib, ular bizni xotiramizda joylashib qolgan va o'ylaymizki, biz ko'p so'z bilmaymiz deb. Lekin aslini olganda, biz bu safety nest so'zlarini bilganligimiz sababli juda ham ko'p so'zlarni bilamiz. Xo'sh azizlar, ko'ryapsizmi? Ingliz tilini o'rganish naqadar oson. Faqat xohish bo'lsa bo'ldi. Kuniga 2 so'z qarabsizki,
Oylar kunlari o'tadi va siz bu tilda mukammal so'zlashasiz. Va bugungi eng oxirgi maslahatim azizlar. Biror bir so'zni bilsangiz, uni albatta boshqa ma'nolari ham bormikan deb lug'atdan tekshirib oling. Chunki ingliz tili juda ham sermano so'zlarga boy til hisoblanadi. Undagi bir so'z 20 tacha ma'noga ega bo'lishi ham mumkin. Bunga misol qilib, mashhur get fe'lini aytishimiz mumkin. O'ylaymanki, videolarim sizga foydali bo'lyapti. Agar shunday bo'lsa, subscribe tugmasini, like tugmasini bosishni unutmang va albatta do'stlaringizni ham kanalga taklif qiling. Menga har qanday talab va takliflaringiz bo'lsa, elektron manzilimga yuborishingiz, Instagram yoki Facebookdan ham topishingiz mumkin azizlar. Hozircha sog' bo'ling. Ko'rishguncha, xayr.